misol uchun hozir ko'pchilik ikkilanyaptida, zamonaviy kasbni o'rganaymi yo o'zi qaysi yo'nalishdan ketayin, bu qiyin kasb ekanda man to'g'ri tanlamadim deb tashlab ketish ehtimoli juda yuqori bo'ladi, bo'lishi mumkin. Hamma yerda aytiladigan motivatsion kitoblardagi gaplar bo'yapti, yo bu qilish kerak bo'lganda must have deydiyu, yoki zamonaviy kasbmisiz, eski kasbmisiz, unaqasi yo'q. Asosiysi siz o'zi nima bermoqchisiz, mana shunisi muhim. Men najot ta'limda o'qiysizmi, boshqa joyda o'qiysizmi, o'zingizda bunday potensial maqsad bo'lmasa hech kim sizga yordam berolmaydi. To'g'ri, bittada kelmaydi bu narsa, javoblar kelmaydi. Просто o'ylab ko'rish kerakda, men nima bera olaman o'z yaqinlarimga, atrof muhitga bir foydam tegadimi yo'qmi? Hammaniki tegadi, shunchaki bir yo'nalish topib olish kerak. Men ishonaman sizni kelajagingiz boshqa hammasi yaxshi bo'ladi nasib qilsa. To'g'ri, rahmat sizga. Hozir. Assalomu alaykum, Najot ta'lim markazining YouTube obunachilari. Hammasi Najot ta'limdan boshlanadi. Ko'rsatuvning 4-chi sonini ko'rib turibsiz. Xo'p, bugungi mehmonimiz ayni paytda Najot ta'limni tamomlagan va Najot ta'lim hamda Abutek kompaniyasida faoliyat yurituvchi, Najot ta'lim markazining media bo'limida ishlovchi Farruh bo'ladi. Farruh, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xo'p, demak, doimgi birinchi savol hamma uchun bir xil, ya'ni Farruh o'zi kim, qayerdan, yoshi nechida va qanday qilib Najot ta'limga kelib qoldi? Xo'sh, o'zim haqimda qisqacha gapirib beradigan bo'lsam, ismim Farruh, familiyam Turg'unov, 1998-yilda Toshkent shahrida tug'ilib o'sganman. Yoshligim Toshkentda o'rta umumta'lim maktabida bo'lgan, undan keyin tibbiyot kollejiga topshirganman, farmatsevtika yo'nalishiga. Xo'sh, yoshligimdan o'zi tillarga qiziqish yuqori bo'lgan, ya'ni rus tili, ingliz tili, chet tillari. Nimaga? Sababi bargan til bilgan, qanaqa dunyo qarashi kengroq bo'ladi, imkoniyatlar keng ochilishini anglab yetganmanda. Va shu asosida bir turli xil tillarga qiziqib ko'rib, qo'shimcha kurslarga borib o'rganib yurganman. Xo'sh, Najot ta'limga kelishimga ham tillar sababchi bo'lgan. Birinchi o'rinda, ya'ni Najot ta'lim endi ochilgan payt hali bir kichkina filial bo'lganda, bir arab tiliga qiziqib, internetdan topganman, ya'ni Google yozib arab tili hatto borligi, turli xil ochiq darslarga borib ko'rganman, lekin baribir ham Najot ta'lim qanaqadir o'zini muhiti, o'tda yig'ilgan bolalar bilan ko'proq menga yoqqan. Birinchi bo'lib shu arab tilini o'rganishni boshlaganmiz. Ma'lum bir vaqt o'tgan, oxirigacha o'rganmaganmiz, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra o'tdan ketganmiz, lekin oradan vaqtlar o'tdi, o'zimiz har xil ishlar qilib ko'rishni boshladik, ayniqsa onlaynga doir turli xil, masalan, Telegramda kanal ochib kichkina bo'lsa ham bir e-commerce'ga o'xshash narsani yuritib ko'rishni harakat qilib ko'rdik. Undan keyin o'rtoqlarimiz bilan o'shani sentr ochdik, ya'ni o'quv markazi, ingliz tiliga ixtisoslashgan. Bir nechta katta xatolarga yo'l qo'yildi va ayniqsa hozirda, ya'ni internetda qanchalik dorzarbligini, kerakligini bilmagan holda eski uslubda, ya'ni flyerlar chiqarib, turli offlayn harakatlar qilib, odam yig'ishga harakat qilib ko'rdik. Lekin ko'plab xatolar shu sababli o'xshamagan. O'zi aytganimizdek, oila bilan pul tashlashib, hammamiz qarz olib boshlaganmiz. Markaz bir 3 oy harakat qilgan, break even degan narsaga chiqishga, lekin o'xshamagan. Markaz yopilgan, ya'ni litsenziyani sotib olganmiz. Qarzlarimiz bor o'zimizdan, nima ish boshlash kerak? Shu payt turli shu reklamasini ko'rib qolganman, ya'ni zamonaviy kasblarni, grafik dizaynlarni. O'sha o'quv markazini ham o'zi sal qaytadigan bo'lsa, orqaroqqa polni logotipini, dizaynini, shu dizaynni o'qigan bitta tanishimiz qilib berganda, shunda kuzatib borganman-da, nima qilyapti, qanaqa dasturlarda ishlayapti. Shunda qiziqib qolganman-da, nima ish bajarishi, keyin istiqboli haqida. Ya'ni IT sohasiga nimalar bilan bajarish mumkinligini ko'rib, shu sohaga nisbatan qiziqish uyg'ona boshlagan. Keyin Najot ta'limni Telegram kanalida kuzatganman. Nima postlar qo'yib boryapti, nima ma'lumotlar berib boryapti, qanaqa sohaga. Keyin solishtirishni boshlaganman, misol uchun dizaynni o'rgansam nima bo'lib chiqishi mumkin, nimalar kerak, qanaqa dasturlashni, hammasini solishtirib ko'rganman. Keyin o'zimda potensial bormi yo'qmi? Chunki hammasi IT ga qaysi turmonida zamonaviy bo'lgani bilan hammasiga har xil odamlar kerakda. Oddiy olib qaraydigan bo'lsak, dasturlashga ko'proq baribir ham nisbatan introvertroq, bitta joyda o'tirib, uzoq muddat o'tirib ishlay oladigan, juda quntli, sabrli hamda mayda ish, ya'ni detallgacha ham qiladigan odam mos bo'lish kerak. Grafik dizaynga ko'proq turli xil ranglar bilan ishlay oladigan, didi bo'lgan, kontrast, ya'ni o'zining bir kerakli bo'lgan bilimligi hamda qiziqishlari bo'lish kerak odam. Marketing keladigan bo'lsak, menga marketing ko'proq nimasi yoqqan, hammasi shuni birlashtirib turadigan bir omildi. Ya'ni ham dizayner, ham dasturlashchi, hammasini ozgina bilish kerak va shu bilan birga ularni to'g'ri boshqara olish imkoniyati bo'lgan. Qaysi tomonda sal teporo deb ko'rganman-da shu narsani. Shu sababdan ham marketing yo'nalishiga sal qiziqish paydo bo'lgan.
Xo'sh, keyin marketingga sal o'zim internetda qidirish boshlaganman, o'zi nima bu marketing. Chunki undan oldin qanaqa bo'lgan, menda ham ko'pchilikda bo'ladigan marketing bu reklama, ya'ni reklama ko'rdimmi, demak, marketing deb o'ylab yurganmiz-da. Shundan keyin YouTube'da turli xil videolarni ko'rib, Google'da xabarlarni o'qib, sal sohaga kirishni boshlaganman. Najot ta'limi SMM kursiga yozilganman, Abdulla Ibrohimov ustozimiz. Bu qaysidir ma'noda IT olamiga birinchi qadam hisoblanadi. SMM turli xil ijtimoiy tarmoqlar nimaligi, qanaqa ishlash prinsiplari. Ungacha umuman ijtimoiy tarmoqlarni ishlatmaganman. Na Facebook, na Instagram, faqat Telegramda. Telegramni ham o'zi o'chirib tashlagan kelib yurganman-da, chalatadi deb. Lekin ijtimoiy tarmoq umuman kirmaganman, niyatim ham bo'lmagan. Va hatto tasavvur ham qila olmaganmanki, shu aynan shu platformalar bilan ishlashimmi. Shunaqa, qaysidir ma'noda bular bo'lmas platforma deb o'ylab, kerak emas, vaqt olish mumkin deb o'ylaganman. Lekin uni qanchalik odamlar foydasiga hamda o'zimizdan foydamizga ishlatishni keyinchalik bilganman. Shunaqa fevralda yozildim. Hali endi kursni endi boshlashimdayo loyiha chiqqan B2B biznes taklif bilandi. SMM kurs berasanmi deb. Lekin hali SMM nimaligini anglab yetmaganman. Bilaman uje Telegram, Instagram, Facebook. Men xop deganman. Aytganman hali o'quvchi bo'lmayman, lekin yurish harakat qilaman deganman. Nimaga? To'g'ri olmasligim ham mumkin edi, lekin olib turli xil xatolar qilsam o'sha ustozimdan so'rayman deganman-da. Nima qanaqa qilinadi? Bolalardan o'zib ketish uchun, yana ham ko'proq narsani o'rganib qolish uchun. Bariyan 2 oy qisqa muddatda, biz o'qituvchidan iloji boricha maksimal ravishda hamma bilimini olishga harakat qilishimiz kerak. Shuning uchun loyihaga ham rozilik berib olganman. Turli xil Facebooklarda, Telegramlarda post qo'yib, shu faoliyatni olib borishni boshlaganman. Fevral, mart, keyin juda karantin boshlanib qoldi. Kursimiz eng qiziqarli joyga kelganda. Bir oydan sal oshib bo'lgandan keyin karantin boshlanib qoldi. Shu bilan hamma masofada, ya'ni uyda qolib ketdi. Oradan vaqtlar o'tdi, oylar o'tdi, keyin murojaat bilan chiqishni boshladim. Onlayn bo'lsa ham tugatib qo'ya qolaylik, bargan tezroq keyin yana ham ko'proq bilim olib, amaliyotga kirishib ketish uchun. Keyin najot ta'limni onlayn yo'lga qo'ydi. O'qishni iyunda tugatdik uje. Qolgan bir oyini tezlashtirilgan intensiv qilib, 2 haftada. Undan keyin Abotekka ustozimiz Abdulla Ibrohimov taklif qildilar. Bir o'zi sinab ko'ring. Abdulla sizga o'xshaganlar qaysidir ma'noda harakat qiladiganlar kerak bo'ladi bargan deganlar. Shunda amaliyotdan boshlab uje o'zim ko'rsatishga harakat qildim. Misol uchun yakshanba kunlari ham vazifa berisharmidi, xo'p deb bajarardim-da. Uydagilar misol uchun sal ish chiqib qolsam, yo hozir ishlashim kerak derdim-da, vazifa berishardi menga, shu topshirma gunimcha yakshanbami, qaysi kunmi, vaqtmi qaramasdan, o'zimni yaxshi ko'rsatishimga, o'zimda nima bor bo'lsa, o'shani chiqarishga harakat qildim. Va shu orqali ozgina bo'lsa ham potensial ko'rishibdi. Chaqirishgan shu orqa Abotekka. Va shu iyundan beri, shu yarim yildan oshdi, Abotekda qaysidir ma'noda boshlang'ich bir pozitsiyalardan boshlab, to hozirgi paytgacha ishlab, tajriba yig'ib, xatoliklar qilib, dunyoqarashni yana ham kengaytirib, bir yaxshi hamkasblar, ya'ni yaxshi muhitda, jamoada ishlab kelmoqdaman. Xo'p, endi hozirgi siz amaliyot tizim haqida gapirdingiz, men qisqacha shunga to'xtalib o'tay. Biz nima qilganmiz najot ta'limda? Xo'p, najot ta'limda yo'lga qo'ygan narsamiz bizga doim kadr kerak bo'lardi. Lekin o'sha payt siz qaysi payt keldingiz shunda? Iyunda. Karantin paytida biz Abotekda o'sha payt rivojlandik, karantinda rivojlandik, ishonasizmi? Karantinda rostdan bizga kadr kerak bo'ldi. Xo'p, keyin nimani yo'lga qo'ydik? Onlayn o'qiyotganlarga amaliyotni majburiy qilib qo'ydik. Ya'ni amaliyot topshir va amaliyotga o'sha payt adashmasam Abdulosiq, yana bir shogirdimiz Abdulosiq amaliyotdagilarga mas'ul bo'lardi. Nima qilardik biz amaliyotda? Amaliyotchilarga vazifalar berardik. Eng yaxshi, mas'uliyatli, ya'ni biz unga yaxshi o'qishiga qaramasdik, to'g'risini aytaman. Biz uchun boshqa qadriyatlar, ya'ni mas'uliyat qadriyat. SMM'da eng muhim narsa bu mas'uliyat va farosat, o'sha narsalar eng muhim deb hisoblayman. Ya'ni o'sha narsalarga ko'proq biz qarardik, ya'ni o'sha narsalarda kimda bo'lsa olardik. Ya'ni uni o'qishligini to'g'risini aytaman, hamma inson har xil oladi. Kimdir sekinroq olishi mumkin, kimdir tezroq olishi mumkin. Lekin mas'uliyat va did, farosat, zakiylik bo'lsa u yaxshiroq bo'lib ketadi. Amaliyot juda muhim va unga bor mehringizni bering. Hozirdan shuni aytaman va biz eng yaxshi bolalarni amaliyotda bilamiz. O'qiyotganingizda siz bilinmasligingiz mumkin, lekin amaliyotda bilinasiz va sizni amaliyotda doim olib qolishga harakat qilamiz. Va siz bu yerda qolsangiz nasib qilsa porloq kelajak sizni kutyapti. Susan bil. Nimalik, nimadir dalaga. Nima bordi, mayli, ismiga kiman. Umumiy shunaqa. Xo'p, SMM haqida o'z ma'lumot bersiz. Faqat SMM o'zi nima? Nimani tushunishimiz kerak SMM deganda? Qisqacha aytadigan bo'lsak, o'zi SMM shunchaki social media marketing deb talqin qilinadi, ya'ni ijtimoiy tarmoqda marketing. Marketing o'zi nima? Keng mavzuda. Unda qisqacha aytadigan bo'lsak, shunchaki biz biznes hamda mijozni o'zaro topishini
hamda biznes qadriyatini, falsafasini, hamda nimaga shu mahsulotni yoki xizmatni ko'rsatayotganini shuni yetkazib berishga harakat qilamiz. Ya'ni shunchaki shu mahsulot bor, oling, bu zo'r sifatli emas, balki o'zi shu kompaniya nimaga tashkil topgan, nimasi bilan o'zi odamlarga foyda berishi mumkin. Mana shuni to'g'ri ko'rsata olish bu marketing hisoblanadi. Va qisqacha aytadigan bo'lsak shu. Va aytamiz, ya'ni iste'molchini topish. Iste'molchi ham o'zi har xil bo'ladi, ya'ni hammaga ham sizning mahsulotingiz kerak emas. Shu sababdan to'g'ri iste'molchini topish hamda mahsulotni unga to'g'ri yetkaza olish bu marketingning asosiy ishlaridan, vazifasidan biri deyiladi. Ayni paytda Abutek kompaniyasida nima ish bilan shug'ullanasiz? Ayni paytda, agar boshlaydigan bo'lsak, birinchi Abutekga kelganimda community manager lavozimi sifatida ish boshlaganman. To'g'risi boshda shu lavozim berilganda sal o'ylanib qolganman, chunki bargan shunaqa tushuncha bo'lgan, ya'ni men kursni bitirdim, demak mutaxassis bo'ldimmi degan tushuncha paydo bo'lganda, lekin bu narsani sindirishga, xatoligiga mana shu lavozim ancha ta'sir ko'rsatgan, ya'ni yordam bergan. Sababi kommentlarga javob berish bu chetdan qaraganda juda oddiy ish deb qabul qilinar ekanda odamlar tomonidan. Lekin ishlash jarayonida shuni ko'rdimki, bu juda katta mas'uliyat, stressga chidamlilik hamda nima bo'lishdan qat'iy nazar, odamlar kerak bo'lsa bir xil savollarni qayta-qayta berishdan qat'iy nazar, ularni to'g'ri tushunib, ya'ni odam bilmayapti, shuning uchun so'rayotganini to'g'ri tushunib, unga yordam berishga harakat qilish, masalan, tushunmagan, ya'ni sababi nimaga so'raydi? Bilmayapti, ya'ni yo'lni ikkilanyapti. Mana shuni to'g'ri ko'rsata olish, uni his qilish muammosini bu juda katta ish ekan, mashaqqat ekan. Mana shuni birinchi o'rinda bildim. Undan keyin agar community'dan boshlamaganimda men ancha bargan osmonlarda uchib, turli xayol bilan yurgan bo'lar ekanman-da. Community menga juda katta bir dars bo'ldi. Ya'ni najot ta'limga kelayotgan o'quvchilar qanaqaligi, nima sababdan bizni tanlayotganligi, o'ligi nima kerak. Mana shuni anglashimga ancha yordam berdi. Community managerdan keyin sekin-asta turli loyihalar olishni boshladim. Birinchidan va bu ham o'zaro hammasi juda katta dars bo'lib ketdi. Umumiy ishlash jarayonida turli xil loyihalar ham nimasi qiziq, aynan Abutekda va umuman digital agentsiyada ishlashi bu turli xil tajriba bo'ladi. Agar siz freelancer yoki B2B ishlasangiz, siz agentsiyada olgan tajribangizni bir necha yillarda yig'ishingiz mumkin. Agentsiyada bu narsa juda tezkor ravishda yig'ib berar ekanda va yana o'ziga xos tomoni agentsiya qaysi tur ma'noda rusha so'zdan misarubka bo'ladi, ya'ni sizni filtrlab beradi. Siz bu sohaga mos kelasizmi yo'qmi? Uni bittada aniqlab berar ekan. Misol uchun siz freelancerda to'g'ri kelmagan taqdirda ham yurgan bo'lishingiz mumkin-da, cho'zib ishni yoki pul uchun va hokazo. Lekin agentsiya aniq sizga aytadi, sohaga mosmi yo'qmi? Chunki kelayotgan sizga mas'uliyat, qilish kerak bo'lgan ishlar, jamoa bilan ishlash, deadline'lar yonishi, bu hammasi sizni ko'rsatib beradi. Siz shu sohaga mosmisiz yo'qmisiz? Chidamagan odamlar birinchidan sekin tark etib, kerak bo'lsa sohani ham tark etib ketaverishadi. Shunaqa qilib, community'dan keyin loyihalar, ya'ni SMM, ya'ni loyiha menejeri sifatida faoliyat yuritish boshladim. Undan keyin tajriba oshgan sari biroz muddat loyiha direktori sifatida ham faoliyat yuritib ko'rdik. Ya'ni o'zimizda bor bilim, tajribalar asosida yangi kelgan loyiha menejerlarga yo'l ko'rsatib, qo'ldan kelgancha ularga bir yo'nalish ko'rsatib yordam berdik. Hozirda bo'lsa Najot ta'limda media bo'limiga hamda umumiy aytganda kontent o'ylab topish va shu bo'limda, ya'ni kontent menejer sifatida faoliyat yuritganman. Tushundik, kontent umumiy emas, Najot ta'limda kontent bo'yicha mas'ul odamsiz. Xo'p, ya'ni o'z umumiy SMM menejer kimlar bilan birga ishlaydi? Xo'sh, eng minimal ravishda SMM menejeri bu birinchi o'rinda grafik dizayner bilan hayron bo'lishingiz mumkin. U dizaynni o'zi qilish kerak emasmi Photoshopda deb? Yo'q, u alohida kasb soha hisoblanadi. Shuning uchun birinchi o'rinda grafik dizayner, copywriterlar bilan va jamoani, ya'ni loyihani qanchalik keng miqyosda hamda kichkinaligiga qarab, to operator, video montajyor, ya'ni jamoa kengayib boraveradi. Shunaqa, ya'ni bitta narsani bilishimiz kerak, bu SMM bitta shaxs qiladigan ish emas, bu jamoaviy ish. Siz qanchalik kuchli bo'lmang, bilimli bo'lmang, bitta o'zingiz hech nima qila olmaysiz va bu juda cheklanganda bari bo'lgan vaqt bilan. Bu doimiy jamoaviy ish va jamoada hamma bilan to'g'ri til topish, kelayotgan klient tomonidan bo'ladigan feedbacklarni to'g'ri yetkaza olish odamga. Chunki siz ishlayotgan dizaynerlar, motion animatorlar ular bari bo'lgan bir san'at qaysidir ma'noda творческий odamlar hisoblanadi. Ularga feedbacklar bar nisbatan og'irroq o'tadi. Ular mehnat qila shuncha xuddan bolasini yaxshi ko'rganda yaxshi ko'radi va ularga bu dizaynning sal o'xshamadi degan narsani yetkazish bu ham bitta mas'uliyatda. Chunki bir marta xafa bo'ldimi, keyingisida qilib beravermaydi. Shunaqa, undan da yomonlik berish mumkin mana sanga edi. O'shani to'g'ri yetkazib, uni qo'llab-quvvatlab, kesin sal boshqacharoq qilib ko'rsang nima bo'lar ekan, klientga yoqdi, lekin keyin boshqacha variantini ham qilib ko'raylik deyish, bu ham bitta alohida ishdi. Ya'ni umuman aytadigan bo'lsak, SMM bu shunchaki, ya'ni bitta o'zingiz o'rganib olib, ko'p narsalar qilib, ko'p yo'q hozir reklamalar ko'rayotganda jarah-jarah pul ishlash emas, balki jamoaviy ish bu. Biron bir loyihaga, biznesga o'z foydangizni yordamingizni berish,
unga kerakli odamlarni topib olish, odamlarning ehtiyojini aniqlash, bir qisqacha har bitta soha o'zini ta'rifini beradi. Misol uchun dizaynerlar aytadi, dizayn bu olamni chiroyli qilishga yordam beradi deydi. Dasturlash ham shunaqa. O'ziga xos bir iboralari, ya'ni motivatsiyalari bor. Marketing umuman olib qaraladigan bo'lsa, marketing chiroyli qilish emas, marketing qaysi tur ma'noda dunyoni o'zgartirish mumkin. Chunki siz odamlarni boshqarish qobiliyati sizda instrument. Dizayner bitta o'zi dizayni bilan odamlarni boshqara olmasligi mumkin. Chunki unga yana qo'shimcha odamlar, resurslar talab etiladi. Lekin marketolog bo'lsa, shularni to'g'ri foydalanib, odamlarga ancha-muncha ta'sir o'tkazishi mumkin. Xoh yaxshi tarafga bo'lsin, xoh yomon tarafga. Uni senda shaxsga bog'liq. Xo'p, men yaligi hozir aytdingiz, xoh yaxshi yoki xoh yomon asosidan men iltimos qilardim. Doim najot ta'lim bitiruvchilardan shaxsan o'zim SMMda birinchi najot ta'limda boshlagan odam sifatida va doim bitiruvchilarga iltimos qilaman. Faqat yaxshilik ishlating, media SMMda deyman, chunki rostdan social media marketing bu juda katta kuch. Buni xohlasangiz yaxshilik yoki yomonlik ishlatishingiz mumkin. Men to'g'risini aytaman, men o'quvchilarimga ko'pincha aytganman, agar yomonlik ishlatsangiz rozi emasman deganman. To'g'rimi? Menga bu to'la o'qigandir boshqa narsa, lekin ustoz sifatida meni qadriyatim, agar yomonlikka va harom ishga ishlatsangiz men rozi emasman deganman. Va men boshqa SMM menejerlardan ham bugun katta katta pulni va'da qilayotgan SMM menejerlardan ham himmat qilishlarini, ya'ni rost so'zlashlarini iltimos qilgan bo'lardim. Bu sohani qiyinchiligini ham, qiyinchiligi borligini ham ayting. Bu SMM bu nakrutka qilib beruvchi emas. Masalan, to'g'risi SMM bu giveaway o'tkazuvchi odam emas. SMM menejer bu alohida bitta bo'lim, alohida bitta ish, alohida bitta mashaqqat va mas'uliyat. Shu narsani to'g'ri tushunishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Ko'pchilikka shu savolni beryapman va yana sizga ham shu savolni beraman. Bizi shu darajaga kelishimiz, xususan sizni shu darajaga kelishingizda asosiy o'rin baribir ota va ona bo'lsa kerak deb o'ylayman. To'g'risini aytaman, bugun yoshingiz hozir shundan 22 da. 22 da. Va shu o'rinda bizni shu yo'nalishga chorlagan ota-onamiz o'rni haqida, ya'ni sizni shu darajaga olib kelgan ota-onangiz haqida gapirsangiz. Ota-onam haqida qisqacha aytib beradigan bo'lsak, onam uy bekasilar, otam bo'lsa xususiy tadbirkor, o'zlarini kichik bo'lsa ham bizneslari bor, faoliyatini yuritib keladilar. Xo'sh, bu yerga kelishimda va bundan keyin ham doimiy qo'llab-quvvatlov ular tomonidan, yaqinlarim tomonidan bo'lgan, ya'ni ham moddiy, ham ma'naviy, ya'ni har tomondan ulardan o'rnak, namunalar olish va shu kabi bargan asosiy qilingan ish ular zimmasida bo'ladi. Ya'ni men nimaga erishmay, nima qilmay, ya'ni bitta o'zim qilmagan bo'laman. Ya'ni bargan keyin ota-onadan ham teparoqda bargan zot turgan bo'ladi hammasida. Men shunchaki qaysi tur ma'noda biroz bo'lsa-da o'zimdan nimadir harakat qilib hissa qo'shganman, lekin asosiy ish mendan emasdi. Men shunchaki berilgan imkoniyatdan kerakli vaqtda va to'g'ri foydalanib qo'ygan deb o'ylayman o'zimni. Lekin asosiy ish, asosiy mehnat, sabr bu hammasi bargan ota-ona tomonidan, yaqinlarim tomonidan bo'lgan. Shunaqa va doim meni qo'llab kelishayotganligi, ya'ni shu paytgacha ham kelishgan, bundan keyin kelishayotgani uchun ularga kattakon rahmat aytmoqchiman. Sababi yengilmas deb baribir meni tushunish, qo'llab-quvvatlash o'ziga yarasha qanaqadir menda ham bir kapriz deydi-yu. Shunaqalar, shu narsiz aqllarim bo'lishi mumkin, jihatlarim, xarakterlarim. Shuning uchun kattakon rahmat demoqchiman. To'g'ri, ularga yetarlicha balkim vaqt ajrata olmagan fikrimman. Bargan niyatimiz hammamizni, ota-onamizni bir roziligini olish. O'zimizga birinchi o'rinda yaqinlarimizga hamda jamiyatga ozgina bo'lsa-da bir yaxshilik olib kelish. Ozgina, to'g'ri, ko'p narsa qila olmasmiz balki, ko'p narsani o'zgartira olmasmiz, lekin shuni anglab yetib harakat qilishimiz bu juda katta bir ish deb qabul qilaman buni va bundan to'xtamaslikka harakat qilaman, xudo xolasa. Rahmat sizga asosan va ota-onangizga avvalo rahmat. Bugun siz bilan bir o'tirishimizga baribir sizga tarbiya bergan, shu ilm yo'ligacha va olib kelishga baribir ota-onangiz katta sabablardan biri deb hisoblayman va ularga rahmat aytaman shu efir davomida. Yana umumiy yoshlarga nima maslahat bergan bo'lar edingiz? Zamonaviy ilm fan o'rnida diplom yoki shunaqa masalalar bo'ldi oldimizda. Sizni ishga olishda biz diplom so'ramaganmiz va so'ramaymiz ham. Bundan oldingi videolarda ham aytdim. Najotdan biror ustozdan diplom haqida so'ramaganmiz, to'g'risi. Ulardan men to'g'risini ba'zilarining oliy ma'lumot bor yoki yo'qligini ham bilmayman, rost. Men uchun eng muhimi portfolio. Qo'ldan nima keladi va nima o'rgata oladi. Shu narsalar biz uchun muhim. Umuman yoshlarga tavsiyangiz nimadan iborat? Nima tavsiya qilasiz ularga? Misol uchun hozir ko'pchilik ikkilanmoqda-da, zamonaviy kasbni o'rganingmi yo o'zi qaysi yo'nalishdan keting? Eng birinchi savol qaysi birini o'rganingmas o'zi, nimaga o'rganing? Mana birinchi savol qo'yilish kerak bo'lgan savolda. Agar bo'lishi mumkin, umuman ko'p narsani, ya'ni deyarli hech nimani bilmaydi, ya'ni kelajakda nima qilishni ham bilmayapti. Unday bo'lsa,
shunchaki internet tarmoqlarida, ya'ni YouTube'larda turli xil, masalan, uchana Najot ta'lim o'zining kanalida, boshqa yana Infactor kabi, ya'ni ijtimoiy ko'rsatuvlar bor, ya'ni loyihalar. Shularni tomosha qilib, nisbatan ozgina dunyoqarashni sal kengaytirib, harakat qilsa, qo'shimcha yana bilim olsa, bepuldan birinchi foydalanib, keyin shu asosida bir qiziqishli uyg'onadi. O'zini rejalarini ko'rishni boshlaydi odam. Nima qilsam bo'ladi? Men nima qila olaman? O'zini potensialdan kelib chiqib va mana shu asosda bir tanlashni tavsiya qilaman. Ya'ni shunchaki bu zamonaviy bo'lgani uchun bundan bir daromad qilish yoki bu kasb o'lmasligi uchun emas, balki o'zim men nima bermoqchiman, o'zim nima qilmoqchiman. Mana shu asosda kelsa, nafaqat ish tanlash, balki ishlash jarayonida kelayotgan qiyinchiliklarni ham yengib o'tish oson bo'ladi. Chunki misol uchun to'g'ri zamonaviy kasb yuqori daromad bo'lishi mumkin. Kelasiz, lekin qiyinchilik bo'lganda siz bu qiyin kasb ekan deb mana noto'g'ri tanlamadi deb tashlab ketish ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Sabab nimaga? Noto'g'ri kasb tanlamagansiz, balki o'zi nimaga tanlaganingizni anglab yetmagansiz-da. Eng birinchi savol o'zi shuni bering. Men o'zi kimman? Menda qanaqa xislatlar bor? Men o'zi nimaga yashayapman, qaysi turmanida? Hozir endi bo'lishi mumkin, hamma yerda aytiladigan motivatsion kitoblardagi gaplar bo'yapti. Yo'q, bu qilish kerak bo'lganda, ya'ni must have deydi-yu. Oldin o'zingizga bering-da, men nima qila olaman va nima qilmoqchiman o'zi? Chunki baribir ham bunaqa savollar ko'proq 16 yoshdan sal yuqoriroq o'ylaydi-yu. Ular shu yoshgacha ham ko'p narsani ko'rgan, ko'p odamlarni kuzatgan va hozirgi yoshlar ancha bizdan bilimli bo'lib ketyapti. Chunki 15-16 yoshlarga kelyapti, ancha dasturlashni o'rganaman deb. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, sizda ancha-muncha baza bor, deb bilimlar bor, dunyoqarash bor. Shu asosda bir tafakkur qilib ko'ring, nima qilmoqchisiz o'zi? Nima qila olasiz? To'g'ri, bittada kelmaydi bu narsa, javoblar kelmaydi. Prosta o'ylab ko'rish kerak-da. Men nima bera olaman o'z yaqinlarimga? Atrof muhitga bir foydam tegadimi yo'qmi? Hammaniki tegadi, shunchaki bir yo'nalish topib olish kerak. Undan keyingina savol berishingiz mumkin. Endi qanaqa kasb tanlash mumkin? Shu asosda kelib chiqadi. Ya'ni asosiysi diplom borligi, yo'lligi emas, yoki ana zamonaviy kasbmisiz, eski kasbmisiz, unaqasi yo'q. Asosiysi siz o'zi nima bermoqchisiz? Mana shunisi muhim. Va uje buni qaysi yo'llar bilan qilasiz? Ya'ni dasturlash bilan berasizmi, grafik dizayn bilanmi? Bu uje ikkinchi darajali. Prinsi o'zi nima bermoqchisiz, shuni aniqlasiz, tavsiya beraman. Yana qo'shimcha qilib aytmoqchi bo'lganim, xoh qaysi bir kelishingizdan, ya'ni o'qishingizdan qat'iy nazar, barimga ham ko'proq kitoblar o'qib, maktabda yaxshi o'qiganlar ham juda muhim rol o'ynayotganda, birinchi dunyoqarash kengayib qolishiga, hattoki o'zining ismini to'g'ri yozishga ham. Chunki ko'pchiligi hozir anaqa maktabda ham, boshqada ham yaxshi o'qimagan, lekin hozir tez o'rganib olaman, dasturlashyam deb o'ylaydi. Ya'ni dasturlashni o'rganish uchun ham baribir ham ancha-muncha bilim kerak, hozirdan. Aytmoqchi bo'lganim, bargan o'zbekcha kitoblardan bo'lsa ham hozirdan kitob o'qishni boshlash kerak. Qanaqa kitob bo'lishdan qat'iy nazar, shunchaki dunyoqarashni oshirib borish uchun, tafakkur oshirish uchun-da. Mana bu birinchi bosqich bo'ladi. Undan oldin, misol uchun, hech qachon birovdan yordam kutmang. Ya'ni birov hech qachon sizga bor anaqa bilimini, tajribasini shunchaki miyingizni ochib qo'yib qo'ymaydi. Hammasi baribir ham o'zingizning harakatingizga bog'liq, intilishingizga. Agar intilish bo'lmasa, harakat bo'lmasa, ya'ni maqsad bo'lmasa, bunga hech kim sizga yordam bera olmaydi. Xoh u yaqinlaringiz bo'lsin, xoh u zo'r o'qituvchi bo'lsin. Ya'ni u men Najot ta'limda o'qiysizmi, boshqalarda o'qiysizmi, o'zingizda bunda potensial, maqsad bo'lmasa, hech kim sizga yordam bera olmaydi. Aytgandek, potensialni maqsadda qanaqa hosil qilamiz? O'z ustimizda ishlab. Qisqacha aytadigan bo'lsak shunaqa. Farrux, bugungi umumiy suhbat uchun vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat. Men ishonaman bir narsaga. Xudo xohlasa, sizni bu agar rostdan samimiy aytaman bu gapni, ish davom etilsa, masalan, shu misol uchun bugun ayni paytda Najot ta'limda dars berasiz, masalan. Bu tekda ishlaysiz va agar shu tajriba davom etsak, shunday rivojlanishga ketsak, men ishonaman sizni kelajagingiz boshqa hammasi yaxshi bo'ladi, nasib qilsa. Xo'p, rahmat sizga. Najot ta'lim.